sizda orom qayda, sizda tin qayda, siz to'yib uxlagan bitta tun qayda, el yurt oromini asragan zotlar el mehri asrasin sizni har joyda. Ko'zingizning qarosida saqlagaysiz, yurt ishonchin imon qadar oqlagaysiz, qo'riqlaysiz shomu sahar dilda vatan, nomus ori e'tiqodi but askar, karom boshi suyangaydir siz mardlarga, siz bermaysiz elingizni changartlarga, yo kelsa gar olishasiz kechjondan, siz jasursiz hamda mag'rursiz askar. Vatan himoyasin burchi deb bilgan, siz otam, qalqonim, mehribon akam, xalq uchun berarsiz ayamay borin, ta'rifingiz alyorlar aylasam kam. Serjantmi, askarmi yoki ofitser, vatan sarhadlarin uyi deb bilar, chegarada turib xalqin g'amin yer, dunyoga doimo tinchlikni tilar. Jasorat, matonat sizlarda asli, qudratingiz aslo sig'mas jahona, tizilib turarsiz Timurlar nasli, shaxtam qadam tashlab safda mardona. Vatan tuprog'ini shan deb aytolgan yurtga sizdek jasur o'g'lonlar kerak. Xalqimning posboni, shu yurt posboni, qutlug' bayramingiz bo'lsin muborak. Vatanimiz tinchligi, sarhadlarimiz daxlsizligi, xalqimiz osoyishtaligini ta'minlashdek sharafli vazifani bajarib kelayotgan aziz akalarim, barchangizni 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan samimiy muborakbod etaman.